Hazreti Abu Bakrning muvaffaqiyatli xizmatlari va fatihlari. Hazreti Abu Bakr xalifalik davrining qisqa bo'lishiga qaramay, insonlarning qalbiga islomning ma'nosi va ahamiyatini cho'nqur singdirdi. Uning xalifalik davri 2 yil 3 oy 10 kun davomlashdi. Halbuki bu ishqa bakmi uzun yillar ketishi mumkin edi. Uning islomni ilmiy yo'sinda yo'lga qo'yishi va bu yo'lda ching turishi uning islomni naqadar yaxshi tushunganligini va qanchalik darajada sog'lom, kuchlik va tavranmas iymonga ega ekanligini isbotlab bermoqda. Hazrati Abu Bakr mana bu alohidliklari bilan islomni sog'lom asos ustiga qurib, qad ko'tarib turishga sharoit yaratib berdi. Shunga Hazrati Abu Bakr islomni urush, jidal va xatarlik paytlarda tik tutib tura olgan va aqidalarning burmonlab ketishini to'siya olgan eng buyuk tarixiy shaxslarning biri hisoblanadi. Hazrati Abu Bakr haqiqatan oldin ko'rar va nazar doirasi keng zot edi. Uning davrida o'zlarini musulmon deb atab olgan, ammo qalblariga iymon singib kirmagan nurg'ulg'an badaviy arablar bor edi. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: Arablar iymon etdik deydi. Ularga aytqinki, texi iymon etmadinglar va lekin sizlar bo'ysundiq denglar. Iymon texi sizlarning dilinglarga kirmadi. Agar sizlar Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsanglar, Allah sizlarning amallaringlardan hech narsani kamaytib etmaydi. Allah haqiqatan mu'minlarga nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, ularga nihoyatda mehribondir. Uningdan boshqa Arablarning kufri va munofiqligi texmi ziyodadir. Allah payg'ambarga nozil qilgan shariat ahkomlarini bilmaslikka ular eng loyiqdir. Allah maxluqotning ahvolini bilguchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Arablarning ba'zilari Allah yo'lida bergan narsalarni jarimani hisoblaydi. Sizlarning hodisiga uchrashinglarni kutadi. Ularning o'zlari halokatga uchrasin. Allah ularning so'zlarini anglab turg'uchi, ishlarini bilib turg'uchidir. Sura Tavba 97 va 98 oyatlar. Va yana mundoq deydi: Atrofinglarda Arablardan munofiqlar bor. Madina aholisidanmi munofiqlikda ching turganlar bor. Ularni sen bilmaysan, biz bilamiz. Ularni 2 qatim, ya'ni dunyoda qatl qilish va asir elish bilan o'lganda go'r azobi bilan jazolaymiz. Ondan ular oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga qaytarildi. Sura Tavba 101-oyat. 200-limichilik payg'ambar alayhisolamning davrida bor bo'lib, musulmon qiyofatiga kirib olgan, ammo musulmondarchilikdan qilchi asar bo'lmagan bir muncha odam bor edi. Bo'libmi badaviy arablarning ko'pinchisi shundoq edi. Qur'on Karimning oyatlaridan ochiq ko'rib olishga bo'ladiki, Alloh taolo bu ahvolni elchisiga bildirgan va ularning muvofiq fursat topgan hamon dinidan qaytadiganligini samiga solgan edi. Darvaqa payg'ambar alayhisalom hayot vaqtida murtadlik alomatlari ko'rilishga boshlagan edi. Hatto Yamanda Al-Aswa Al-Ansi, Yamamada Musaylima Kazzob va Najd diyorida Tulayhatul Asadi qatorliqlar o'zlarini payg'ambar atib olishdi. Ammo xalqqa ochiq-oshkora jakarlashga petinolmadi. Chunki ular payg'ambar alayhisalomning o'zlarining ustiga qo'shin avatishidan qo'rqgan edi. Payg'ambar alayhisalomning vafot bo'lganligi haqidagi xabar tarqalish bilan ular darhol islomdan yenib, o'zlarining payg'ambar ekanligini ochiq e'lon qildi. Ish buning bilan tugmay, nurg'ulg'an badaviy arablarningmi 200-limichiligi o'ttirg'i chiqishga boshlab, jaholiyat davridagi e'tiqod va hayotiga qaytganligini jakarlashdi. Bu fitnadan faqat Madina Munawvara, Makka Mukarram va Taif shaharlar saqlanib qoldi. Hazrati Abu Bakr xalifalik maqomiga chiqmay turibla, bu murtadlar elchi avatib o'zlarini zakot beruvchilarning sirtida tutishni talab qilishdi. Ular xalifaning bu vaqtda o'zlariga rozimanlik bildirganligini va talablarini qabul qilganligini o'ylashgan edi. Ularning nazarida zakot dinning kichikgina bir qismi bo'lib, nurg'ulg'an buyruqlarning biri, shundaqla moddiy buyruq edi. Uning ustiga musulmonlar moddaga bak ahamiyat bermaydi. Musulmonlarning qon to'kib jang qilishi moddiy hayot uchun emas edi. Undaq bo'lgan ekan, zakot ular uchun qanchalik narsa edi. Ammo ular zakotning Allohning keskin buyruqlaridan biri ekanligini va islom davlatining hech qachon bu haqda beparvolik qilmaydiganligini o'ylab boqmagan edi. Bu ishga ko'z yumish islomning bir butun prinsipiga xiloflik qilish deganlik bo'ladi. Islom amr va cheklamaliklar bilan bir butundir.
Shundaqla bo'linmas bir butundir. Uning bir qismini ijro qilib, qolgan qismiga sal qarash mumkin emas. Undaq bo'lgan ekan, Alloh payg'ambarga nozil qilgan shariat ahkomlarini bilmaslikka ular eng loyiqdir degan hukmi ana shularga qartilgan edi. Murtadlar Madina hukumatining askar sonining oz, o'zlarining ko'p va kuchli ekanligini ko'zda tutib, Hazrat Abu Bakrni o'zlariga bo'yin egdira oladiganligiga va uningga o'zlarining talablarini qabul qildira oladiganligiga ishonishadi. Ammo natijada ularning bu xiyoli tamoman so'g'ichilashdi. Chunki Hazrat Abu Bakr haqiqatan islom muqim belgilayotgan hukmlarning hech biriga sal qarmag'udak darajada kuchli va tavranmas iymonga ega edi va oxirgi nafsigacha bu yo'lda tirkishadi. Darvaqa ularning ustiga qo'shin tortdi. Nima uchundir Hazrat Abu Bakr payg'ambar alayhisalom Bizanis, ya'ni Sharq Qrimlarning ustiga yurish qilish uchun tayyorlagan va Zayd ibn Usamani qo'mondon qilib qo'ygan qo'shinnimi ayni vaqtda nishon ustiga avatishda ching turdi. Agar shunday qilsa, nihoyat cho'ng masala kelib chiqadi. Chunki bu cho'ng qo'shinni u tarafga avatsa, uning qo'lida murtadlarga qarshi urush qiladigan tuzuk askar qolmaydi. Shundaqdimi bu buyuk rahbar o'zining kuchlik va tavranmas iymoni bilan bu masalani muvaffaq hal qildi. Zayd ibn Usama qo'shini. Usama payg'ambar alayhisalomning ozodkardisi va eng yaxshi ko'radigan asranda bolasi Zaydning o'g'li. Zayd bo'lsa Harisaning o'g'li bo'lib, Usamaning onasi Ummu Ayman payg'ambar alayhisalomning tarbiyachisi edi. Payg'ambar alayhisalom sahobisi Usamani ham uning dadasini o'z jinidan aziz ko'radi. Dadasi Zayd payg'ambar alayhisalom tarafidan Bizans imperatorligiga qarshi Mu'ta jangiga avatilgan qo'shinga qo'mondonlik qilib o'tib, shahid bo'lgan edi. Shuning bilan payg'ambar alayhisalom yana Bizanslarga qarshi urushish uchun tayyorlamoqchi bo'lgan qo'shinning beshiga uning o'g'lini qo'ymoqchi bo'ldi va ko'p o'tmay bu qo'shinni tayyorladi. Ondan payg'ambar alayhisalom uni otliq qo'shin bilan Falastinning janubidagi Balqa rayoni, ya'ni hozirgi G'azzoning atrofiga yurish qilishni buyurdi. Darhol safarbarlik qilindi. Xalq urush tayyorligiga kirishib ketdi. Tunji muhojirlar Usamaning qo'shiniga birinchi bo'lib ketildi. Ularning ichida Hazrat Umar bor edi. Bu payg'ambar alayhisalom tayyorlagan oxirgi qo'shin edi. Harbiy tayyorliklar jiddiy elib berilayotgan paytda payg'ambar alayhisalom o'rin tutib yetib qoldi. Qo'shinga askar tizimlash ishi texmi davomlashayotgan kunlarda payg'ambar alayhisalom vafot bo'ldi. Shuning bilan Usama qo'shinga yurish qilish amrini bermadi. Payg'ambar alayhisalom vafot bo'lib, 3 kundan keyin Hazrat Abu Bakr xalifalikka tayinlandi. U xalifalik sifati bilan qo'shinga payg'ambar alayhisalom belgilagan nishon qarab yurish qilishga amr berdi. Payg'ambar alayhisalom vafotining ertasi kuni tushdan keyin Hazrat Abu Bakrning jakarchisi Usamaning askarlaridan Madinada hech kim qolmasin. Hammaylan eng qisqa vaqt ichida Jurufdagi qishloqqa yig'ilsin deb jakarladi. Ondan Hazrat Abu Bakr xalqga mundaq xitob qildi. Ey xaloyiq, men sizlarga o'xshash oddiy bir insonman. Buni bilaman. Ammo sizlar payg'ambar alayhisalom tasdiqda qilib ketilgan og'ir bir vazifalarni menga yuklaydigandek tursizlar. Rostini aytganda, Muhammad alayhisalomni Alloh taolo insonlar orasidan tanlab olgan va uni baloy ofatdan qo'g'digan edi. Men bo'lsam, yangi shariat hukmlarini yo'lga qo'yguchi emas, balki yo'lga qo'yilib bo'lgan hukmlarni ijro qilguchi bandaman. Agar bu yo'lda davom etsam, meni qo'llanglar. Agar yo'ldan ozsam, meni ogohlantiringlar. Menga qaranglar. Payg'ambar alayhisalom ko'z yumgan vaqtda hech bir kishi eng bo'lmaganda uning bir qamchi bo'lsa-mu urib, o'ziga zulm qilganligini aytib da'vo qilib kelmadi. Ammo ogoh bo'linglarki, meni doim yo'ldan ozdirishga urinadigan bir shaytonim bor. Agar u meni ozdirib ketsa, meningdan nazar aylanglar. Mendan sizlarga bir ziyon zahmat yetib qolmasin. Har kim yashaydi, ammo hech kim o'z ajalining qachon to'shadiganligini bilmaydi. Agar xayrlik bir ish bilan mashg'ul bo'layotgan bo'lsanglar, toki ajlinglar to'shqicha shu xayrlik ish bilan mashg'ul bo'lishga tirishinglar. Lekin bunimi Alloh xohlamasa, sizlar o'z ixtiyorliginglar bilan qila olmaysizlar. Undaq bo'lgan ekan, har doim ajalga tayyor bo'lgan holda yashanglar. Ajlinglar sizlarning xayrlik ishinglar uzilib qolgan vaqtda kelib qolmasin. Shundaq insonlar yashab o'tdiki, ular kunlarning birida o'zlarining ajalining yetib keladiganligini xiyoliga keltiribmi qo'ymadi.
va o'zlarini u dunyodan ayrim hisoblab, har doim boshqalarning rizqini yeb o'tdi. Sizlar hargiz ulardan bo'lib qolmanglar. Jiddiy, chabdas va chaqqon bo'linglar. O'lim har qachon nihoyat tez surat bilan sizlarni qo'g'lab turadi. O'limdan qo'rqinglar. Dada, bola va qarindoshlardan ibrat olinglar. Boshqalar jinini pido qilib qo'lga keltirgan natijalarga erishish uchun ularga havaslanganinglardek tiriklardanmi zo'qilinglar. Hazrati Abu Bakr so'zini tugatgandan keyin qarorgohga berib, qo'shinni uzitib qo'yib, Madinaga qaytdi. Qo'mondon Usama Hazrati Umarning oldiga kelib, uningdan mundaq bir ishni o'tindi. Sen payg'ambar alayhisalomning xalifasiga berib aytqin. Ruxsat qilsa, men hozircha qo'shinni chekindirib turay. Chunki eng kuchli sahobalarning hammasi bu qo'shinga ketildi. Shunga bu xatarlik paytda xalifani yolg'iz tashlab qo'yishdan ansirayapman. Askarlarmo Arab yerim orlig'iga yayilgan bo'lginchilik faoliyatlari va qabilalarning islomdan qaytish harakatlari sababidan kuchayib ketayotgan xatarlarni xeli obdalla his qilishga boshlagan edi. Dal shu chaqda Ansorlarmo Hazrat Umardan agar bu qo'shinni avatishdan rostli voz kechalmasa, eng bo'lmaganda bizga yoshda Usamadin cho'ng va tajribalik birini qo'mondon qilib bersin, deb talab qilishdi. Ammo ular Abu Bakrning eng nafratlanadigan ishining har qanday sharoitda payg'ambar alayhisalomning qarorini ijro qilmaslik va uning amriga xiloflik qilish ekanligini bilmaydi. Hazrat Umar Usamaning amri bilan Hazrat Abu Bakrning yoniga kelib, uning fikrini Abu Bakrga bayon qildi. Hazrat Abu Bakr Umarga, "Menga qaranglar. It va bo'rilarning meni parchalayotganligini bilsam-mu, payg'ambar alayhisalom qaror bergan bir ishdan aslo voz kechmayman", deb javob berdi. Hazrat Umar bu qatim Ansorlarmo Usamaning o'rniga yoshda uningdan cho'ng va tajribalik birini tayinlab berishini talab qilishyapti, dedi. Bu so'zlarni olgan Hazrat Abu Bakr qattiq g'azablandiki, o'rnidan sakrab turib, Hazrat Umarning soqolidan tutdi va mundaq dedi: "Onang o'lsin, ey Ibn Xattob. Payg'ambar alayhisalom belgilgan narsani mening buzishimni talab qilyapsizlar, ha?" Shuning bilan Hazrat Umar darhol qarorgohga qaytdi. Usama uningdan "Qandoq bo'ldi?" deb so'radi. U "Ko'zimdan yo'qolib yo'lingga menish. Xap, hammang yetim qilisharsan. Sen haqning yuzidan payg'ambarning xalifasi oldida rasvo bo'lding", dedi. Hazrat Umar ketgandan keyin Hazrat Abu Bakr qarorgohga qaytib kelib, askarlarni ogohlantirdi. Ondan ularni rag'batlantirib yo'lga soldi. O'zimo qisqa bir orliqcha qo'shin bilan billamangdi. Usama ot ustida, Hazrat Abu Bakr piyoda bo'lib, uning ulug'ini Abdurrahmon ibn Avf yetlib olgan edi. Usama Hazrat Abu Bakrga: "Ey payg'ambar alayhisalomning xalifasi, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, yo sen etingga mingin yoki men etimdan tushay", deb o'zining tuvanchiligini va buningga bo'lgan cho'nqur hurmatini ifodaladi. Ammo Hazrat Abu Bakr: "Yo'q, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, senmo etingdan tushmagin, menmo minmay. Allah yo'lida mening oyoqlarimmo biror soat to'pichang bo'lsa nima bo'pti? Bilib qo'yinglarki, Alloh taolo jihodga qatnashgan bir musulmonning har bir qadami uchun 700 hassa savob beradi. Martabasini 700 hassa o'stiradi va 700 gunohini yuvib yetadi", dedi. Usama uningga: "Hazrat Umarni menga yordamchi qilib tayinlab bergan bo'lsan", dedi. Hazrat Abu Bakr uning bu talabini qabul qildi. Ondan qo'shinni yana bir qatim to'xtatib, mundaq xitob qildi: "Ey muhojirlar jamoasi, bir oz to'xtanglar. Sizlarga deydigan 10 nasihatim bor. Bularni esinglarda ching tutishinglarni tavsiya qilaman. Xiyonat qilmanglar, chekdan oshmanglar, panohlik tilganlarni o'ltirmanglar, boshqalarni vahshiylarcha o'ltirmanglar, yashanganlarni, kichik bolalarni va ayollarni o'ltirmanglar, xurmo daraxtlarni ziyda qilmanglar, ko'ydirmanglar, hech qanday dal-daraxtni kesmanglar, dushmanning qo'y, kala, tugunlarini bo'g'izlamanglar. Yemeklik uchun bo'g'izlash buning sirtida. Oldinglarga dunyo hayotini tark etib, kecha kunduz ibodat bilan mashg'ul bo'ladigan ba'zi kishilar uchraydi. Ularga hargiz chaqilg'uch bo'lmanglar. Va yana oldinglarga dasturxon selib, har xil taomlarni tortadigan kishilar uchraydi. Bulardan hazar aylanglar. Ular Allohning nomini tilga olgandan keyin dasturxoniga qo'l uzatinglar. Ondan yana chechini o'ttirdan tushirib etib, atrofini xuddi yo'gakda qo'yib qo'ygan kishilarni uchirtisizlar. Ularni qilich bilan ogohlantiringlar. Qani amsa
Allohning nomi bilan alg'a. Allah yeninglarni almoqchi bo'lsa, dushmanning qilichi yoki xolera bilan olsin. Bu ifoda orqali ularning shahidlik martabasiga yetish uchun duo qildi. Ondan Hazrat Abu Bakr Usamaga qarab, Usamaga mundoq ta'limot berdi. Payg'ambar alayhisalom sana qandoq amr bergan bo'lsa, shundoq qilgin. Avval Quzza diyoriga boshla. Ondan Obilga kel. Payg'ambar alayhisalomning amrlaridan hech qanday nuqson qo'yma va uning amrlariga hech narsa qo'shmaganligimni ko'rib, uning o'rniga chiqqanligimga hayron qolma. Usama olg'a qarab yurib ketdi. Zilmarva va vodiy qatorliq yerlarga yo'liqib o'tgandan keyin Payg'ambar alayhisalom buyurgan yergacha yetib bordi. Otliq qo'shuni bilan Quzza qabilasi ustiga yurish qildi. Obilga hujum qildi, nurg'un g'animat to'pladi. Bu vazifa berib kelishdan sirt 40 kunda aron tamomlandi. Usama qo'mondonligidagi qo'shinning Payg'ambar alayhisalom tayyorlaganligi sababi bilan oldin belgilangan nishonga avatilishi va buning Madina uchun elib keladigan shuncha cho'ng xavfga qaramay Abu Bakrning qilchi andish qilmasligi, uning naqadar jasur va tavranmas imonga ega ekanligini va natijaning nima bo'lishidan qat'iy nazar Payg'ambar alayhisalom hayot vaqtida bergan qarorni ijro qilish yo'lida naqadar ching turadiganligini ko'rsatib bermoqda. Chunki u Payg'ambar alayhisalom shunda qaror bergan bo'lsa, bu ishning natijasining cho'qim xayrlik bo'ladiganligiga ishonadi. Bu qo'shinni yurishga otlantirishdagi eng asosli maqsad musulmonlarning ruhini ko'tarib, munofiq va murtadlarning ruhini tushirish edi. Bu maqsad bo'lmagan bo'lsa, qo'shin bunda xatarlik paytda Arab yarim orolining eng chet yaqinlariga avatilmaydi va bundaq tavakkulchilik qilinmaydi. Shundaq bo'lsa-mu, Madina yo'lga qo'yilgan shariat ahkomiga qarshi chiqqanlar va shaharning to'rt atrofini qurshab turgan ko'chman arab qabilalarining vahimasidan hech kim qo'rqib qolmadi. Chunki ular musulmonlar uchun bak vahimalik